Salam, Londondan BBC Özbek xizməti kursatını başlamaqdamız. BBC yəngilikləri bilən Luisa Skendari. Tereza May Britaniya baş vəzirlik maqamıdan ketmaqda. Endi bu lavazımını Boris Johnson egəlləydi. Faryobdagi beqaror vəziyyət dukondor və tijorlar hayotiga qanday təsir qilmoqda? Ko'p balot tashvishga biz amniyatdan. Mana Yerobdan bizdan molimiz bor. Taqriban bir oy ilgari bizdan xaridorlik qilib biz to'g'imiz bizdan molimiz kelib qalaynovga yotib. Va Hindistonda bolalarga ohanglar bilan ism beruvchi qishloq. Bu qadim anana yana qancha yashaydi? Bugun Britaniyada yangi bosh vazir Boris Johnson rasman o'z vazifasini boshlamoqda. Avvalroq Tereza May parlamentda oxirgi savol-javob jalasasida ishtirok qildi. Bugun May xonim bosh vazir qarorgohini tark etadi va iste'fosini Britaniya malikasiga topshiradi. Shundan so'ng malika Boris Johnsondan yangi hukumat tuzishni so'raydi. Yangi bosh vazir Boris Johnson o'ngida turgan muammolar nimada? Kampanya jarayonida u Yevropa ittifoqidan chiqish uchun yaxshiroq bitimni qo'lga kiritishni va'da qildi. Lekin agar bunga erishmasa, oktyabr oyida Yevropa ittifoqini bitimsiz tark etishini ham ta'kidladi. Mavjud bitimning asosiy mushkuli Ireland bilan chegara masalasidir. Backstop deya nomlangan bitimdagi yechim Shimoliy Ireland va Ireland jamhuriyati orasida chegarani silliq saqlash uchun taqdim qilingan. Britaniyaning Yevropadan chiqishiga tarafdor bo'lganlar buni Yevropaga butkul bog'lanib qolish ekanini aytishmoqda. Boris Johnson bu masala to'g'risida charchamasdan kampanya qilgan. U esa backstop kelishuvini butunlay bekor qilinishini istaydi. Yevropaning yuqori martabali muzokarachisi Michel Barnier Yevropa ittifoqi janob Johnson bilan ishlashga tayyor ekanini aytmoqda. Janob Johnson Britaniyaning Yevropadan chiqish uchun to'lashi kerak bo'lgan 48 milliard dollar to'lovini to'lamaslik bilan tahdid qilgan. Biroq bu vaziyatni yanada jadallashtirishi mumkin. U bitimsiz Yevropani tark qilish bo'yicha harakat qilishi mumkin. Biroq u buni qilishni istamaydi. O'ylaymanki, oktyabr va septembr oylarida ittifoq tarkibida qolish kayfiyatidagi bir parlament bo'ladi va bu parlament esa Brexitning har qanday shaklini amalga oshirishga qarshi chiqadi. Shunday qilib, ehtimol umumiy saylov bo'lishi mumkin. Boris Johnson butun siyosiy hayotini shu maqomga erishish uchun sarflagan. Ammo lavozimidagi dastlabki bir necha oy uning siyosiy hayotidagi eng qiyin vaqt hisoblanishi mumkin. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Chin Hong Kong hukumati so'ragan holda u yerdagi tartibni qayta o'rnatishga haqli ekanligini ma'lum qilgan. Hong Kongda 2 oydan beri norozilik namoyishlari o'tmoqda. Ba'zida zo'ravonliklar ro'y bergan. Chin mudofa vazirligi so'zchisining aytishicha, vaziyatni yaqindan kuzatmoqdalar. Seuldagi Rusiya elchixonasi Janubiy Koreyadan rasman uzr so'ralganligini rad etdi. Oxirgi kunlarda Rusiya uchog'i Janubiy Koreya hududiga kirib borgan edi. Janubiy Koreya Rusiya texniki kamchilik tufayli yuz bergan hodisadan chuqur afsus bildirganini ma'lum qilgan edi. Yevropa davlatlari bo'ylab noodatiy issiq havo kuzatilmoqda. Fransiya, Belgium va Hollandda issiq 40 darajadan oshgan. Jahon ob-havo tashkiloti so'zchisining aytishicha, bu yer kurrasi iqlimining isishi belgisidir. Oxirgi vaqtlarda toliblar faoliyati tufayli Faryob vaziyati beqarorlashgan. Bu holat viloyat aholisi hayotining har sohasiga ta'sir ko'rsatmoqda. Faryob amniyati haqida tayyorlagan guzorishlarimizning bungisida maymanalik do'kondor Gulbiddin bu beqarorliklar uning va unga o'xshash tijorlarning hayotiga qanday ta'sir ko'rsatayotgani haqida hikoya qiladi. G'arbchilik zero sifirdan, shu yerda biz kissamizdan ekamiz. Moli mardimdi, moli xo'jayindi, xo'jayinlar zang uradi bizlarga, pul yubar deb. Ola mutto g'arbchilik yo'q, savdo yo'q. Biz ana shunda ertamdan kelamiz, shomga do'konni qulfirib ketamiz. Davlatdan xohishimiz ki, shu bo'lsa avval bizani amniyatimiz muhimdir. Hamma joyda amniyati sayi bo'lsa, sonra g'arbchilik ham biladi. To'rtta g'arib g'urovoga ish ham topiladi. Ilgari ki, masalan, vaziyat ko'p yaxshi edi, xo'jayinlar bizaga mol beradi. Hozir bizlarga top pulini hisobiga naqd aylamasak mol bermaydi. Aytamiz ki, masalan, nima uchun bunday qilasizlar? Bizlarga ham masalan 1 oy, 2 oy sizlar vaqt beringlar, bizda pullarimiz taylaymiz. Olar aytadi bizda amniyatimiz xarob, bizda bera olmaymiz.
نخت پلیند تایر بزن مال بر آبز غیر اصول امکانی افت بزن سلگ مال بر سای مردم فقط بر لغمان آمده کیت دهند شپلا فقط پلو بر سای بر بود جوان آلاده یلت منش تو ارتا چوچ پوچ منش شونه پرداس نکلاده باس خلاص سلان سعودالارس کپروف اطراف من یا کشور دکی بزن سعودالارس کوف مردم اطراف من اند مردم شهر هم مسوز کسب کرده مردم شهر من بزن نمابز یه ماست شو مردم اطراف اگر سعی بوسه و شل اگر بر بیش بوسه که لبران نرسه خردالی قلاده پول بوسه یا بر جلوتر آلاده یا تلویزن آلاده یا بر نرسه آلاده و لگه بومسه بزدگه میشه که پیاد بزده امنیتتن بیخه کپلا تشبش که بزده امنیتتن مانا یراتتن بزده مالوز با تقریبا برا ایلگره بزده خردالی قلب بز تانوز بزده انه مالوز که لب قلعینوگه یاتفته یل خراب مرغاب که دریا کبری مثلا وردن قید قلگن دولت ویدکانه خوی میده بر تعداد دریانی چیزن ویتاده اونه مال یارم کشتگه ویتاده یارم دریاگه که تامه چور بلم بو طرف مزاردن کسیم یل خراب ونمو دا جنگ مجایدله مثلا یل خراب قلبته یا بختن دولت براده وقتن اولا جرکالی قلده شوالت ویلو که تی برسه یش کمم میمنگه دیکاندالی قلال میده Endi BBC'de sport yangiligi. Afg'oniston jamhur raisi Ashraf G'ani kriket bordi raisi Azizullo Fazlini ishdan bo'shatdi. Janob Fazli Britaniyada bo'lib o'tgan 50 overlik jahon musobaqalarida rahbarlik qilgan vaqti Afg'oniston jamoasi 9 ta o'yinning hammasida mag'lub bo'lgandi. Yangi rahbar etib Farhon Yusufzay tayinlangan. Hindiston sharqidagi Meghalaya qishlog'idagi aholida farzandlariga ohanglar bilan ism berish kabi qadim an'ana bor ekan. Ammo hozirda bu an'ana yo'qolib ketishi haqida xavotirlar paydo bo'lgan. Bu Kongthong qishlog'i Hindistonning Meghalaya viloyatida joylashgan. Uni ohanglar qishlog'i deb ham ataydilar. Bu qishloqda har safar chaqaloq tug'ilganida onasi unga atab musiqa yaratadi va ushbu ohang bolaning kimligiga aylanadi. Bunday musiqalar Jingrivai Lafpay deb nomlangan. Buni Barihunglang qizalog'iga atab yaratgan. Bu ohanglar yurakdan chiqadi. Bolalaringizga bo'lgan sevgingizdan yaraladi. Ohanglar vositasida so'zlashuv odati ham avloddan avlodga o'tib keladi. Ammo bu an'ana yana qanchalar uzoqqa boradi, hech kim bilmaydi. Jingrivai lobini momolarimiz yaratishgan. Biz ushbu mahalliy an'anani madaniyatimiz bir qismi bo'lib asrab kelmoqdamiz. Jingrivai Lafpay ularning yagona ismi emas. Tashqi dunyo uchun odamlarning rasmiy ismi sharflari bor. Qishloqliklar ushbu an'ana bilan shu qadar faxrlanishadiki, qayerga borsalar o'z ohanglarini o'zlari bilan tashiydilar. Shillongda o'qishda paytim ham do'stlarim meni o'z ohangim bilan chaqiradilar. Rasmiy ismi sharifimni aytsalar, bu yana qancha kishining ismi bo'lib chiqadi. O'zimning musiqam bilan chaqirishsa, ular meni istashayotganlarini bilaman va bundan faxrlanaman. Ammo qishloq oqsoqollari o'zgarishlar davri kelgani va bu odat asta-sekin yo'qolib ketishidan qo'rqadilar. Bugun hayot tarzimiz o'zgarmoqda. O'tgan zamonlarda bir-birimizga ohanglarimiz orqali murojaat qilar edik. Hozir qo'l telefonlari chiqib, kamdan-kam odam musiqadan foydalanadi. Ayniqsa kattalar. Xullas, Kongthong aholisi uchun Jingrivai Lafpay faqat musiqa emas, hayot tarzi hamdir. Siz BBC yangiliklar bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olishingiz mumkin. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga o'z bo'ling. BBC ko'rsatuv o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, omon bo'linglar.